Ketdi. Kekkaygan boshimiz ko'klarga yetdi. Og'alar inisini birdan unutdi. Sizga nima bo'ldi, aziz odamlar? Ahvol so'rab kelgan og'alar qani? Otadan kam emas tog'alar qani? Faqat oshni yetdi gilani. Sizga nima bo'ldi, aziz odamlar? Qalbimizni shayton egallab oldi. Oramizdan oqibat mehr yo'qoldi. Qadrdon oshnalar qaylarda qoldi? Sizga nima bo'ldi, aziz odamlar? Boylikka his qo'ydik, mehrdan to'ydik. Qisqasi mehrni ko'zini o'ydik. Yaxshini unutdik, yomonni suydik. Sizga nima bo'ldi, aziz odamlar? Oqar suv misoli umr ham o'tar. Beoqibat insonlar dushmandan battar. Shu narsa qalbimga soladi xatar. Sizga nima bo'ldi, aziz odamlar? Ba'zilar o'tmoqda ayxonnas solib, o'zgani olqishlar qarindosh qolib, kundan kun qalblarda mehr yo'qolib. Sizga nima bo'ldi, aziz odamlar? Shoir saybi mehrdan bo'lmagin yiroq. 5 kunlik dunyoda oqibat kerak. Bir narsa qalbimni tirnaydi biroq. Sizga nima bo'ldi, aziz odamlar? Bu